bu platformani e, asosiy darslik uchun zarur bo'lgan qismlarni ko'rib chiqdik bundan tashqari e, bu platformaning o'zining chati ham bor e, demak chatiga bosadigan bo'lsak e, bu yerda o'qituvchilar menga xabar jo'natishgan ekan mavlonov sherzod demak bu o'qituvchimiz video chat joylashtirganligi haqida ma'lumotnoma beryapti bir bir burxiyf olim demak olim akaham video chat joylashtirgan demak ularni yopib qo'yamiz bu yerda foydalanuvchi haqida foydalanuvchi haqida bu o'zim haqimdagi ma'lumotlar qaysi kurslarim mavjud Qays man, qaysi yo'nalishdaman qaysi emailda yuribman va bu yerda sozlanmalar o'zim xohlaganday sozlanmalarni qo'yishim mumkin o'zimni e, parolimni almashtirishim mumkin bu yerda e, har xil shunday e, ishlarni qilish mumkin